Nimani tikasiz? Ha, unaqasi yirtilib qopti, erinki tapichkasi, shuni tikib bering deyapti. Tikmaysiz. Erkaklarnikini faqat tikasiz. Boshqa ish toping, tushundingizmi? Yonga tegding san ham. Mang, boshqa joyda tiktiring. Supur, supur. O'l rashk qilmasdan. Endi баклажка ing tez. Kechirasiz, akajon, мусор imni qayerga tashlasam bo'ladi? Yaxshi qiz, mana bu bakka to'king. Rahmat. Tushunmadim. Bu qiz o'zi biladi qayerga o'zini мусор ini tashlashni. A mani ishim shu, shuni ko'rsatish-ku ishim. Erkak kishi bor joyda ishlaysiz, tushundingizmi siz buni? Boshqa ish toping. E, bundan boshqa yana qanaqa ish bor ekan, a? Bilmayman, toping. Otasi o'lmagan kim bor? Onasi o'lmagan kim bor? Otasi o'lmagan Ey, kim bor? Ayollardan pul olmayman. Yo, olaymi? Yo'q, mumkin emas. Ochdan o'l unda. Olmaymiz, boringlar. Otasi o'lmagan. O'lmagan Rashqing qursin san, rashqing. Onasi o'lmagan kim Нормально bor? ayt, ovozing ham yo'q sani bir. Aka.